assalomu alaykum qadrli ibrat farzandlari muxlislari pashtu tili darslarimiz davom etadi bugungi mavzuyimiz sifat pashtu tilda sifatlar o'zbek tilida bo'lgani kabi pashtu tilida ham sifatlar qanday qanaqa kabi savollarga javob bo'ladi va narsa predmetni belgisini bildiradi lekin pashtu tilida sifatlar bir oz murakkabroq ya'ni jins son va kelishiklarda o'zgaradi biz jins va sonda o'zgarishini uh, ko'ramiz keyinroq bir kelishiklarda kelishini o'tamiz uh, lekin ba'zi sifatlar bor bu otlar bilan birikib o'zgarmaydi ya'ni o'zi sifatlar odatda otlar bilan keladi uh, yani ya'ni otni belgisini bildiradi lekin ba'zi sifatlar o'zgarmas ekan ba'zilari o'zgarar ekan biz bugungi darsimizda o'zgarmas sifatlar ya'ni o'zgarmaydigan sifatlarni ko'rib o'tamiz bular qaysilar demak a ya'ni cho'ziq a ga tugagan unlilar demak cho'ziq a bilan tugasa bunday so'zlar ya'ni bunday sifatlar o'zgarmas ekan yoki e i u va qisqa a unlisiga tugagan ya'ni ushbu unlilar bilan tugagan sifatlar o'zgarmas sifat hisoblanadi masalan huso nijde nasvari nomtu shoyista kabi so'zlarda ko'rib turibmiz mana batafsil to'xtaladigan bo'lsak mana lapu u unlisiga tugagan sifatlar la pu g'ivaju da ru he b p bo'lib qolibdi britu jagrovu demak u bilan tugagan sifatlar bular otga moslashmaydi ya'ni bular o'zgarmaydi masalan sulaymon nomtu day sulaymon mashhurdir sulaymon bu yerda ot ega vazifasini bajaryapti va muzakkar birlikda turibdi ya'ni erkak kishini ismi a sulaymon nomtu lekin o'zgargani yo'q nomtu tu day ikkinchi misolda maryam nomtu da maryam muannas birlik bunda ham mana maryam da. o'zgargani yo'q nomtu ya'ni mashhur sifati o'zgarmayapti Xo'p, keyingi misolimizda sulaymon av dovud nomtudi sulaymon va Davud mashhurdirlar sulaymon va Davud demak bu muzakkar ko'plik bo'lyapti bunda ham o'zgargani yo'q maryam av hadija nomtudi mana muannas ko'plik maryam va hadijha demak muannas va ko'plikda bo'lyapti lekin nomtu sifatimiz o'zgargani yo'q demak o'zgarmas sifatlar jinsda sonda o'zgarmas ekan cho'ziq a bilan tugaydigan sifatlarga misollar mana huso jalo zebo lagyo varyo varxato demak bular cho'ziq a ga tugagan o'zgarmas sifatlar yoki e, ega tugagan sifatlar tsi re pate pure Lire, re pizri pure shuni eslatib o'tishimiz kerak bular sharqiy shevada demak ega tugaydi g'arbiy shevada mana shu i ya'ni mulayyan marufayoga tugashi mumkin ya'ni almashib da shevada mana shu e bilan i shevada almashib turadi keyingisi mana a nisbatan salmoqli soni ko'proq hisoblanadi toza ta'lim talimyofda talaffuziga e'tibor beringlar chorxona yavranga g'animranga takra miyona norina shidina xirranga xushola xushmanzara soda shikora juga xapa demak e, ushbu sifatlar ushbu o'zgarmas sifatlar barchasi qisqa a ah, ga tugayapti a ah, ya'ni bular emasa a ah. hop undan keyingisi iga eng ko'p o'zgara o'zgarmas sifatlardi eng ko'pi i unlisiga tugaydi chunki i unlisi i unlisida nisbiy sifat yasaladi shuning uchun سلماغه کپراق پشتوتو منه آدی، تاریخی، کافی، دینی، پوزی، ملی، نباتی، نخی، بین المللی، وحشی، دایمی، برقی، فیروزی، مغربی، مشرقی، اصلی و یه نمانه آسمانی، چینی، انگلیسی یا که انگریزی arabiy janjoli, plastikiy xoli texnikiy moliy tijorati, shaxsiy tibbiy xususiy siyosiy jonmargi, masnuiy demak bular i unlisiga tugagan o'zgarmas sifatlar hisoblanadi demak shu aytganimizdek i unlisiga juda ko'p chunki nisbiy sifatlar i unlisi bilan yasaladi pashto tilida biz hozir yasama sifat yoki asliy sifat bunisiga to'xtalmaymiz lekin umuman olganda i unlisidan nisbiy sifat yasaladida shuning uchun e, i harfiga tugagan sifatlar ko'pchilikni tashkil qiladi va bular o'zgarmaydi jinsda ham sonda ham o'zgarmaydi eslatma e, Yes, sifatlar yasalganda ol qo'shimchali sifatlar bor no be qo'shimchalari bu sifat yasovchi old qo'shimchalar qo'shiladi qachonki mana shu no yoki be qo'shimchalari bilan sifat yasaganimizda o'sha so'zni oxirida a ortadi a qisqa a ortadi mana shunda muannas ko'pligda a e ga o'zgaradi lekin qolgan payt o'zgarmaydi muzakkar birlik muzakkar ko'plik muannas birlikda o'zgarmaydi lekin muannas ko'plikda a e ga ya'ni majhula majhulayoga o'zgaradi masalan sulaymon nojura na nadey sulaymon demak kasal emas muzakkar birlik bo'lyapti sulaymon muzakkar birlik yuqoridagi misolda aynan boshqacharoq ko'rinishi şey. maryam nojura na nada muannas birlik bo'lyapti maryam muannas birlik to'g'rimi maryam nojura nada lekin nojura o'zgargani yo'q sulaymon au dovud nojura nadi sulaymon va dovud kasal emas mana bunda ham o'zgargani yo'q oxirgi misolimizda maryam au hadija nojure nadi mana bunda muannas ko'plikda a e ga o'zgardi yuqoridagi uchta misolda o'zgarmadi lekin pastdagi e, muannas ko'pligida a e ga o'zgardi shu bilan qadrdonlar bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi albatta mana shu so'zlarni yodlab boring agar tushunmasangiz qaytadan ko'ring xulosa qilishimiz mumkinki o'zgarmaydigan sifatlar qanaqa sifatlar deyilsa unli tovushlar bilan unli harflar bilan tugagan sifatlar o'zgarmas sifatlar bo'ladi faqatgina i ya'ni zivarakay hoy havas tovushini berganda u o'zgarmaydigan sifat bo'lmaydi qolgan barcha unli bilan tugagan sifatlar demak o'zgarmas sifatlar hisoblanadi d xudaya